Yandimi? Mikrofonni endi bosmiz. Yo'q, qayta tushuntirib beramiz yana. Demak, H2S ni yarmini chatib yangan, kislorod mol miqdorda yangan, yarmasi kislorod kam miqdorda yangan. Endi bir de S2 chiqarib yozishimiz uchun bir de 2 qo'yib yozishimiz kerakda o'zi. Bir de 6 yurtlardan 2 qo'ymizda prosta indeks qilib qo'yamiz. Shu yerda S2 emas, S6 deb berish ham mumkin. S8 deb berish ham mumkin, S4 deb berish ham mumkin. Tenglab bilsangizlar bo'ldi. Bir S4 bo'lsa, bu yoqqa 4 qo'yib tenglaysizlar. Bir S6 bo'lsa, bu yoqqa 6 qo'yib tenglaysizlar. Farqi yo'q, faqat ozgina harakat qilsangizlar tenglasa bo'ladi. Lekin bir mol miqdorda yanganni bermaydi. Danno chiqqanligini, buni S2 chiqishini bilishingiz kerak. Kitobda yozib qo'yibdi buni 8-sinf. Yoddavam 8-sinf 6-yurt mavzusida. Ya'ni bu savolimiz 6-yurt mavzusi, bu savol xlor mavzusi, bu savol nitratlar mavzusi, bu savol esa kremniy uglerod mavzusi, bu savol esa fosfor mavzusuna tegishli bo'lgan reyslar. Metal masdan plastикасы. Metal massa 8-sinfda berilgan. 8-sinf, prosta 9-sinfda ham bu kremniy uglerod boshida boradi yodingizda bo'lsa. Demak 8ni oxiri, 9ni boshi bo'yicha kerak bo'ldi reyslar. Hem o'tgan darsda yangi berilgan reyslar qog'ozindagilarni yodlaysizlar, undan avvalgi darsdagi umumiy yangi o'zgarishlardagi reyslarni yodlasangizlar tushunarli bo'ladi o'zi. Demak, bu 0.4 bo'lsa, bu 0.8 bo'ldi. Ikkisi teng bo'lgandan keyin bu ham 0.8 deb turasadan kislorod 0.8 1.2, 2 ga 3 nisbatda 1.2 mol kislorod sarflandi, 1.2 mol kislorod 20% havoning. Havoning o'zincha foiz 100% deb olamiz. Necha mol bor ekan? 6 mol bir jotni beydisizlar. 5-savolda xlorat, sovuq natriy OH qo'shdik, eritmasini natriy xlorid, natriy gipoxlorid suv chiqadi. Qaynoqini qo'shsak yoki issiqini qo'shsak, bu natriy xlorid, natriy xlorat suv chiqadi. Farqi shu yerda yana. Qaynoq bo'lsa, issiq bo'lsa, eritmasa bu ko'payadi kislorod soni. Bo'lmasa kislorodlar chiqadi baribir. Bu reaksiya umuman olganda oksidatsiya ko'tarilish reaksiyasini disproporsiya reaksiyasiga kiradi. Sababi xlor 0 dan -1 va +1 o'tdi. 0 dan -1 va +5 o'tganligi uchun. Tushunarlimi? Demak, bu yerda hozir ikkisidan bir xil miqdorda natriy OH sarflanadigan uchun 6 mol deb oldik. Biror keyin ishlatamiz ekan 6 mol deb turib, bularni topsangizlar xlorlarning 3 mol 3 mol chiqdi. Demak, 6 moldan 2 ham yana xlorlar miqdori. Shuning nechasi birinchi reaksiyaga sarflangan desa, 3 sarflangan. Necha qism bo'ldi shu desa, 6 dan 3 bo'lsa, 2 dan 1 qismi bo'ladi. Tushunarlimi? Farida. Keyingi savol o'tamiz. 6-savolda natriy nitrat bilan kumush nitratlar parchalanganda natriy nitrit, kislorod, bunda kumush, yana kislorod chiqqan bo'lsa, oddiy va murakkab moddalarning nisbatlari, mol nisbatlari 5 ga 6. Oddiylar shunda x + 3y, murakkablar 2x + 2y bo'lib turibdi. Ko'paytirib ishlasizlar, demak 6x 18y teng 10x 10y kap. Shunda 4x teng 8y bo'lib x teng 2y chiqadi. Endi 4 qo'yarsangiz-da, 4y qo'yarsangiz-da, bu 2y nisbati mol nisbati shuning massa topish uchun molekyular massasini ko'paytirib yozsangiz-da, ikki ham teng bo'lib qoladi ekan va 1 nisbatda deb olasizlar. 10-savolda kremniy H4 ya'ni silan bilan iskaz yondirilganda, bunda kremniy O2 suv, bunda SO2 chiqadi. Bu qattiq qoldik, sababi qum bu. O'zingizlar biladigan qum, u qattiq bo'ladi. Gaz yonganda qattiq modda chiqib turadi. Bo'ladi gaz yonganda gaz chiqadi. Ko'pincha o'zi gaz yonganda gaz chiqadidan. Endi bu suvni hisob olmaslar ham bo'ladi, suyuqlikni, u bug'ib chiqadi u. Gaz holatda chiqadi. Lekin umuman toshni qattiq bo'ladi. 12 gram qattiq qoldi. Bu 0.2 mol, shundan 0.2 moldan bu yoqqa qo'ysak 0.2 mol bo'ldi. Keyin chiqqan bu yerdagi gaz SO2, shundan natriy OH qo'shganlaringizda natriy karbonat suv chiqadi. Buni massasi 2 bo'lsak 106 ga 0.2 mol. Bu 0.2 mol bo'lsa, bu ham 0.2 mol bo'ladi. Umumiy 0.4 mol gazla, shu 0.4 molning hajmi 896 litr bo'ladi. Javobni olasizlar. Keyingi savolda 17-savol, demak reaksiyani bilishingiz kerak. Bu fosforning olinishi bu. Bilmasangizlar shu reaksiyani bo'lmaydi, lekin eng sal murakkabroq, lekin tushadigan reaksiya. Tunugina sertifikatda bir savol ishladik shunday. Yodingizda bo'lsa. Bu moddaning adı apatit yoki kalsiy fosfat, yana adlari bor edi buni. Apatitda ishlatilishi, lekin ko'proq ishlatiladi shu narsa. Bu kremniy O2 ni qum deb aytadi, bu narsa koks deydi, ko'mir deydi. Shunga o'xshagan narsalar adlari bilan tashlash mumkin. Buni yana qo'shasizlar, 4 chiqadi desa, shuni tinglaysizlar. Agar fosfor chiqarib, buni ahamiyati bo'lmay qolsangizlar, nechta ekanligini tuzilishini P, masalan, bu yerga P deb yozsangiz, bu yoqqa 2 qo'yaman desangiz, bu koeffitsiyentlarni hammasini 2 ga bo'lsangiz ham bo'ladi. P4 bo'lmasa agar shu. Ba'zan shunday ishlash kerak, lekin shunday ishlasangiz xato bo'lmaydi o'zimdan, to'g'ri bo'ladi. Balki P2 deb ishlasangiz, 2 dona fosfor deb ishlasangiz, unda salgina bu tuzilishlarni yozib bilmay, ozgina muammo bo'lib qoladi.
Shuning uchun to'shni ishlatib ishlaydi, lekin kitobda sal boshqacha berilgan shuni. Tushunganinglar shu narsani. Demak, endi oq fosfor oddiy modda bu. Oddiy moddaning ichida 24 dona SQ3 kibritlangan deb qo'ydi. Demak, bu 24 mol. Bir donasining ichida 4 dona fosfor bor, SQ3 kibritlangan. 4 dona atomimiz 16 dona orbital bo'ladi va 16 orbital bir donasida bo'lsa 24 mol SQ3 nichasida bo'lsa 1,5 molda bo'ladi ekan. Shu 1,5 molni endi bak ko'rsak 15 mol bo'ladi. 15 molning massasi 180 gram bo'ladi desa, kalsiy xlorid chiqadi. Suv so'yik chiqadi. Ha, bu boshqacha ekan. Shuni sal boshqacha tushadi. Zali. Bu amal murakkablik darajasi bor. Nechalik so'yik chiqqan shu yerda? 0,4 mol so'yik chiqqan, to'g'rimi? Shu necha foizda chiqqan? 80% chiqqanmi? 100% necha bo'ldi shunda? Bu real miqdor bo'ldi, bu nazariy miqdorini topsak necha chiqadi shu? 0,5 chiqadimi? Bu 0,5 mol so'yik chiqqan bo'lsa, bu 1 mol 0,5 mol bo'ladi bo'lgan, bu esa 1 mol bo'ladi, to'g'rimi? Kalsiy karbonatni sarflangan olingan miqdorni topasizlar-da bu yerda. Olingan deb olish mumkin shu narsani. Olingan deb faraz qilamiz hozir biz. Taxmin qilib ko'ramiz shuni. Shuni olinsan chiqib qoladi ekan. 0,5 ni ko'paytiramiz. 100 ga. Necha bo'ldi shunda? 50 gram olingan deb ko'rdik. Aniq emas lekin sababi sal ko'proq olingan bo'lishi mumkin. Olingan xlor kislotani topamiz endi. 1 ni ko'paytirsa 36,5. 36,5 gram. Endi qaranglar, agar sizlar shuni aytib olsangizlar, hech qaysida ortiq qolmaganda, unum 80% bo'lganda, masalan, 0,5 mol chiqadi 100% da, 80% esa chiqadi 0,4 mol so'yik chiqadi sizlarda. Lekin bu ikkisining farqi, shu ikkisining orasidagi farq aslida bo'lishi kerak bo'lgani, bu yerda bo'lib turgani 13,5 gram bo'lib turibdi. Lekin haqiqiy delta M aslida bo'lishi kerak bo'lgani bu 23,5 bo'lib turibdi. Farqi. Kalsiy karbonat massasi dedi xlor kislotdan ko'p dedi. Nechati ko'paytiramiz shuni, ham 10 gramdan nechati farq etamiz desam, buni 60 atib, buni ko'paytirish kerakmi yo buni kamaytirish kerakmi? 26,5 atib. Buni 26,5 atsangizlar ham farqi 23,5 bo'ladi. Buni kamaytirib bilmaysizlar, sababi 1 mol imbeda qatnashishi kerak to'shni. 1 molda ham 0,5 mol chiqadi. Bundan ko'ra sizlar ham bu olib qo'ygan faqat qisqasi bu shu olinganlarni sizlar kamaytirib bilmaysizlar undan. Oshirib bilasizlar lekin. Ko'proq olish lozim mumkin shunaqa qiladi. Lekin kam olsangizlar, endi bu mol o'rganmaydi, ber o'rganmaydi, ber o'rganmaydi ekan. Tushundingizmi? Ishlatamiz ekan shunda ko'paytirish mumkin ekan. Olingan kalsiy karbonat haqiqiy necha bo'ladi ekan shunda olingani. Endi buni sal boshqa qilib qo'yamiz, B-ga qo'yib. Kalsiy karbonatimiz shunda 60 gram bo'ladi ekan. Shunda farqini bu bilan buni farqi necha bo'ladi ekan? 23,5 bo'ladi ekan. 13,5 esa bu noto'g'ri edi. Shunda bu ham noto'g'ri olingan deb natganimiz. To'g'ri yemadi bu 50 gramni. Endi bu to'g'risi edi. Shundan bu 60 bilan endi bu 36,5 to'g'ri bo'ladi ekan. Nima tushundingizmi? Tushundingizmi axir? Buni sal boshqacharoq savol tushadi bizga. Sizlar aytdimki, endi masalan bunday bo'ladi-da, boshqa savol. Masalan, kalsiy karbonat reaksiyaga girishganda 0,5 mol hammasi girishmaydi-da reaksiyaga. 0,4 mol girishadi reaksiyaga. Keyin necha mol qoladi? 0,1 mol qoladimi? Shu bilan keyin nondir beradi qo'shimcha. Masalan, buni beradimi? Qo'shib, massasi shuncha chiqdi deb bergan edi savolda. Buni ham savol bo'lib qolishi mumkin. 19-savol. O'tarikmi? Oltin yut mavzusi bo'yicha bo'lib, pirit yongandan nima chiqadi? Temir 2 o'ch bilan SO2 chiqadi, to'g'rimi? Keyin SO2 ga bromni suv qo'shsak nima chiqib bo'ladi? Shunday bo'ladi, to'g'rimi? Pirit nol topamiz, o'ylashmasdan tezlashga chaqaman. o'n sakkizda bo'lasizlar 120 ga 0,15 mol. Bu 0,15 bo'lsa, SO2 0,3 mol chiqadi. Mana keyin bu 0,3 mol bo'lsa, SO2
Buron 0,3 bo'ldi. Shuni massa eritmasini topishimiz kerak. Eritma massasini topishimiz kerak. Massa eritma shunda 0,3 ni 160 ga ko'paytirib 0,0 bilasizlar 1200 gram chiqadi ekan. Tushunarlimi? Bromni suvni rangslantirish degan narsa nega xos shunda? alkillari, alkadiyellari, yana stirolga xos, qo'shbog'i bo'lganni, yana shunda SO2 ga xos gazlardan. Tushundingizmi? SO2 dan bromni suvni ranglantiradi. Sababi SO2 bu xlorli suvni ranglantiradi. Bu yerda brom masalan 0 dan -1 o'tgan oksidlovchi bo'ladi. 6+4 dan +6 o'tgan qaytaruvchi bo'ladidan shunday reaksiyaga girishadi. Bromli suv, xlorli suv, yodli suv reaksiyaga girishadi. Lekin prosti ftorli suv bo'lmaydi-da. Sababi ftor suv bilan reaksiyaga girishadidan H ftor bilan O2 hosil bo'ladi. Buning ichida endi ftor yo'q. Shunday modda ftor suv bilan reaksiyaga girishga ketgan uchun eritmasini tayyorlab bo'lmaydi uni. Masalan, bunday savol ham bor edi. Agar hamma narsani eritib beradigan erituvchi bo'lganda, erituvchi degani suv masalan erituvchi lekin hamma narsa eritmaydi. Toshni eritib bermaydi-ku. Hamma narsani eritib bersa, buni noda saqlanadi. Idish nechik bo'ladi desa, hech narsada saqlab qolmaydi u. Bunday narsa erituvchi ham yo'q-da. Tushundingizmi? Shunga o'xshash narsalar, ya'ni ftorni eritmasini tayyorlab qo'ymaydi. Sababi ftor erituvchilarni eritib beradi, andatib beradi. Girishtiradi reaksiyaga. 21-savol. H2S bilan SO2 dan tashib topgan aralashma teng hajm desa, mana 1 mol bilan 1 mol deb olasalar, mol ham teng bo'ladi shunda. 2 mol bo'ldimi umumiy? 2 mol aralashmasiga qaraganda, o'ziga qaraganda 1,75 marta ko'p, ya'ni 3,5 mol sarflabmiz kislorodda yoqildi. 3,5 mol kislorodda. Buni yaqsanizlar bu mol miqdor kislorod bo'ladi. Buning uchun SO2 bilan suv chiqadi. Lekin reaksiyaning tenglanishida bera 3 qo'yib 1,5 mol kislorod sarflanadi. Kislorodda olingan miqdor o'zi 3,5 mol bo'lsa, shuni 2 moli ortiq qiladi. Bu yerda 1 mol SO2 chiqadi. Avvalgi chiqqan 1 mol bilan hosil bo'lgan 1 molni qo'shsangizlar, SO2 ham 2 mol bo'ladi, ortgan kislorod ham 2 mol bo'ladi. SO2 bilan kislorod reaksiyaga girishadi, lekin u katalizator ishtirokida bo'ladi. Katalizatorsiz girishmaydi. Shuning uchun buni reaksiyaga girishtirmasizlar. SO2 bilan kislorodni o'rtacha amaliy massasini topsak, 2 mol SO2 da 64 ga ko'paytiramiz, 2 mol kislorodni 32 ga ko'paytirib 2 + 2 ga bo'lasizlar. 128 ga 64 bo'lsa 4 ta bo'lamiz. Shunda 16 48 chiqadi bo'lsangizlar. Javob. 22-savol. Ammiak bilan H2S dan iborat 0,3 mol gazlar aralashmasi yetarli miqdor kislorod bilan yo'nalganda mahsulot chiqdi ko'tdan. Mahsulotlar degan baribir kislorod qo'shganimizda yetarli miqdorda ko'tdi. Birinchidan yetarli miqdor desam bunda SO2 desalar kam deb olmaysizlar. Yetarli miqdor desak ko'proq deganda olasizlar, ya'ni yetarli degani shunday bo'ladi. Agar oltin gurt chiqarsangizlar, u kam miqdor bo'ladi toshni. Bunda azot bilan suv chiqarasizlar. Sababi katalizatorni bermagan. To'g'rimi? Shundan ham 2, 4, 6, 3 qo'ysangiz tenglashadi. Buni 4x desak, bu 2x 6x, bu 2y desak, bu 2y ga 2y bo'ladi. Shunda birinchi tenglamam. 4x plus 2y teng 0,3 ekanligi. Keyin 1,75 molni tenglash kerak. Buning uchun ko'proq narsa yoziladi. Hammasini olasizlar. Mahsulotlarda qo'ydi. Gaz demagan, qattiq demagan yoki suyuq demagan, shuning uchun mahsulotlari o'ng tarafdagi hammasi kiradi. 2x ga ko'paysak 4x, 6x 3 ga ko'paysak 18x, 2y 3 ga ko'paysak 6y, 2y 3 ga ko'paysak 6y. Shunda bu 22, bu yoq 12 bo'ldi. 22 bunga bo'linmaydi. Shuning uchun buni tenglash uchun 12 ga 6 ga ko'paytiramiz. 24x plus 12y teng 1,8. 22x plus 12y teng 1,75. Shunda 2x ni topsangiz, o'tishib 0,105 chiqadi. 2x topgan, 4x shundan 0,1 chiqadi, 2 esa 0,2 chiqadi.
Dastlabki aralashma massasini toping desa, massa ammiak 0,17 ga ko'paysak 1,7 gram, massa H2S 0,2 ni 34 ga ko'paytirsak 608 gram. Aralashmasini topsak shunda 8,5 gram bo'ladi. D javob. 23-savol. Vodorosulfit mol miqdorida deb qo'ydi. Yerdingiz ham uni lekin vodorosulfitning o'zi mol miqdor bo'lsa, kislotda yondirilgan bo'lsa, kislotning o'zi nechik bo'ladi? Kam deb olasizlar. Vodorosulfit mol deganda ko'p odam shuni nima deb yozib ketadi-da, SO kitob. 6 yurtdan suv chiqarib yozsalar 500 ml gaz aralashmasi yondirildi, normal shaklda keltirilganda, demak, vodorosulfit mol miqdor bo'lgani uchun bu ortiq qoladi deb olasizlar. Ha, bu qattiq bu modda, to'g'rimi? 275 ml bo'ldi bu. Shunda bir x yig'ishganlar 2x bilan x hammasini qo'shsangizlar, boshda bular 500 ml edi. To'g'rimi? Shundan 3x plus 275 teng 500 bo'lsa, 3x teng 225 chiqadidan x topsak 75 chiqadi. Kislotning hajmini shuni toping desa, boshlang'ich aralashmada x 75 bo'ldi. Umumiy 500 bo'ldi aralashmaning hajmi. Shunda hajmini shuni topadigan bo'lsa, kislotni 75 ni 500 ga bo'lib 100 ga ko'paytiramiz. 15% chiqadi. Kislot kam bo'lganda bu yerda. Javob bo'ldi shunda. Tushunarlimi? Tushuntirib beraman yana bir marta qaranglar. Shunda 16-savol. Kalsiy karbonatda xlor kislota qo'shdi, kalsiy xlorid suv so'yib chiqdi. Unum 80% bo'lganda 0,4 mol so'yib chiqqan, 100% shunda 0,5 bo'lar edi va 1 mol va 0,5 mol olinishi kerak. Kamida shunday olinishi kerak. Kalsiy karbonat bilan xlor kislotalar kamida 50 gram, 36,5 gram olinishi kerak. Lekin farq hozir shudir, shuna 13,5 bo'ldi, bu to'g'ri kelmadi. Demak, x qo'ydik, 23,5 bo'lishi kerak. Uni uchun bundan to'g'ri kelmaydi debdi bizlar. Ko'proq olinishi mumkin deydi. Buni ham shtrixda bo'lib, buni ham shtrixda kelamiz to'g'ri kelmadi. Keyin haqiqiy olinganlari shunda 60 gram bo'lsa, ya'ni farq yerda 10 gram yetishmaydigan uchun 10 ni qo'shib beramiz bunga. Shunda 60 bo'ladi, bu 36,5 bo'ladi. Farqi 23,5 bo'lib to'g'ri keladi. Shunda uchisi ana shu narsaga keladi. 19-savol. Qolgan kalsiy karbonat ko'p bo'lib ketadi shu yerdan. Ha. Savol javobini topmoqmiz, ha? Savol javobini zo'r savol ekan. Qaranglar, olingan kalsiy karbonat 60 gram. Sarflangani 0,4 mol, ya'ni 40 gram. Shunda ortiq qolgani sarflanmay qolgan kalsiy karbonat 20 gram bo'ldi shunda. Endi bu yerda 0,5 dan sarflangan deb olmanglar, shuncha aytdim. 0,5 mol 0,6 mol olindi o'zi obshi, lekin 0,5 mol olingandan 0,4 sarflanadi. 0,6 mol olinganda esa 0,4 sarflanadi. Lekin bu yerda unum hozir nima bo'yicha emas, kalsiy karbonat bo'yicha unum kamayib ketadi. 0,6 dan 0,4 sarflansa, sarflanish unumi kamayadidan 66 bo'ladi. Lekin sizlar boshqa narsaga qaranglar. Mana 1 moldan olindi-ku, shunda 0,4 bilan 0,8 ketadidan, buni sarflanish unumi 80% bo'ladi shunda. Ya'ni unum o'zi bir modda ortib qolsa, u ortib qolgan modda bo'yicha unum 80% bo'lib turmaydi. Endi 80% degan umuman tegishli emas. Uniki kamroq chiqadi unumi. Sababi bu ortib qoldi bu yerda. Tushundingizmi? 20 gram ekan javob buni o'zi. Haqiqiy biz hozir uni bosh harakatimizda oxirida aytmagan ekanmiz. Keyingi savol o'tamiz. 19-savol. Pirit yondirilganda temir o'choksit bilan SO2 chiqadi. SO2 ga bromni suv qo'shsangizlar H brom sulfat kislota chiqadi. 0,15 mol chiqdi, 18 grammi. 0,15 dan 0,3 mol. Bu 0,3 bo'lsa, bu ham 0,3 mol. Eritma massasi 0,3 molni moliya massaga ko'paytirib, massa ulashab bo'lamiz. 1200 gram bo'ldi. 21-savolda demak, H2S ni yaksak SO2 bilan suv chiqadi. SO2 demak o'zi boradi. Umumiy teng bo'ladi, ya'ni 2 mol edi shunda. Unga nisbatan kislot 1,75 marta ko'p bo'lsa 3,5 mol olingan. 3,5 mol bilan buni 1 moldan 1,5 mol sarflansa 2 mol ortiq qoldi. Keyin ana 2 mol kislorod va 2 mol SO2 bo'ldi. Shunda o'rtacha moliya massasi ham 48 bo'ldi ekan, masalan.
22 savolda ammoniak bilan H2S 0,3 mol yoqildi, N2 suv va SO2 suv chiqdi. Olingan mahsulotlarning ichidagi atomlar moli 175 mol bo'lsa, ishladik ana X 100 dan 5 chiqdidan X 0,1 bo'ldi, Y esa 2 esa 0,2 bo'ldi. Ya'ni bu 0,1 bo'lsa, bu 0,2 mol bo'lsa, sababi общий 0,3 mol. 0,3 dan 0,1 desak 0,2 chiqqan. Massalarni topib qo'shsangiz 8,5 bo'ladi, shu javobni olasizlar. Keyin bunda H2S ni molda qo'yadi, bu ortiq qiladi degani H2S dan. Keyin bu kam miqdorda bu 6 yurt chiqqan yerda suv chiqqan. Suvni bu yerda normal sharoitda qo'ygan yer bo'lishi kerak, qarasangizda. To'g'rimi? 500 ml normal sharoitda yondirildi va sharoit boshlang'ich holatga keltirildi degani yondirib bo'lgandan keyin qizadi-ku o'zi. Qizigan vaqtda suv gaz olib chiqadimi idishda, lekin uni normal avvalgi holat normal sharoitga keltirsangiz yana suyuq bo'ladidan u hisoblamaysizlar gazlar. Demak 275 ml gaz bu H2S ekan. Shunda bu 3x reaksiya kelishgani 275 esa ortiq qolgan H2S shularni qo'shsak 500 ml bo'ldi. Общий shularni chap tarafdagi. Bu tarafda gaz yo'q sababi. Agar bu gaz chiqqanda SO2 bo'lmaydi. Buni yangi vaqt SO2 chiqqanda bu bilan buni yig'indisini 275 ta bo'lar. Lekin hozir uni o'rganmaydi. 3x plus 275 teng 500, 3x 225 attasizda x 75. 75 kislorod bo'ldi. Shuni hajmi ulushi 500 ga bo'lsangizda 15% chiqadi. Kaliy xlorur chiqadi, to'g'rimi? Parchalana boshlagich katalizator qo'shilgan degan nima degan desangizda, bu bir qismi katalizatorsiz parchalangan, bir qismi esa katalizatorli parchalangan. Katalizatorsiz parchalansa nima chiqadi? Kaliy xlor bilan kaliy xlor O4 chiqadi. Buni ham bilishingiz kerak. Katalizatorli parchalansa kaliy xlor bilan kislorod chiqadi. Kaliy xlorid va perxloratlar mol miqdori 3:1 nisbatda bo'lsa dedi. Masalan, buni 4x desak, bu 2x, yo'q, x 3x bo'ladi, to'g'rimi? Bu 2y desak, bu 2y bo'ladi, to'g'rimi? Kaliy xloridlancha nisbati 3:1 bo'lib turibdi perxlorat bilan x plus 2y kaliy xloridlar birga esa 3x. Ko'paytirsak shunda 9x teng x plus 2y bo'ladidan 8x teng 2y bo'lib y teng 4x chiqadi. Y teng 4x chiqsa shunda bu 8x bo'ladidan bu esa 12x bo'ladi shundan. Tuzning qancha qismi kislorod hosil qilmay parchalangan edi. Kislorod hosil qilib parchalangan 8x, hosil qilmay parchalangan 4x bo'ladi. 4x parchalangan 12x dan. Shunda 1/3 qismida bo'lasizlar. Qismini topish tushunarlimi? Umumiysini topasizlardan qaysinidir bo'lasizlar shu umumiyga. Shundan cha qisma ekanligi gap chiqadi. 25 yo'qmi doskada? 26 o'tamiz. 26-savolda sulfit angidrid kislorod va neondan iborat aralashma o'rtacha molekula massasi buni 40 bo'lgan. Molekula massasi shuni bo'lgan, yakuniy gaznada 2 gaz qoldi. Ya'ni vanadiy 5 oksid ishtirokida qizdirsangizda SO2 bilan kislorod kelishadigan SO3 chiqadi bu yerda. Demak, bularni qancha nisbatda olingan ekan? Kislorod bilan ikisi 2 ga 1 mol nisbatda olingan ekan. Neon esa x molda bo'lasizlar. Shu aralashmaning o'rtacha molekula massasini-chi 40 mol. Shu 40 dan chatingiz endi 2 ni 64 ga ko'paytiramiz, 1 ni 32 ga ko'paytiramiz va x ni 20 ga ko'paytirib bo'lamiz 3 plus x. 120 plus 40x teng 128 32 ni qo'shsak 160 plus 20x. Shunda 20x teng 40 bo'lsa x topsak 2 chiqadi. Oxirgi aralashma o'rtacha molekula massasini toping desa, oxirgi aralashmada 2 mol na bilan neon bilan 2 mol SO3 ga ketadi. Buni o'rtacha molekula massasini topganimizda SO3 ning molekula massasi 80, 82 ga ko'paytiramiz, neonniki 20, 22 ga ko'paytirib 2 plus 2 ga bo'lasalar, shundan 50 chiqadi ekan. O'rtacha molekula massasi. Javob. Keyingi savol o'tamiz. 27-savol. O'rta fosfat kislota ning qaynoq eritmasida nitrit fosfor 5 xlorid qo'shildi. Ya'ni o'zi fosfat kislota bilan
suv o'tib turgan eritmaga fosfor 5 xlorid qo'shsangizlar bir H3PO4 bilan H xlorni hosil qiladi-da. Bu plus taraf bo'ladi, bu minus taraf bo'ladi. Suvdan nima bor? Minus taraf va plus taraf bor. H bilan nima birikadi ekan shunda? Xlor birikadi, fosfor bilan OH birikadi, lekin u H3PO4 bo'lib ketadi. O'zi suvni chiqarib, bu yerda 3, bu yerda 5 qo'yib turib, bu yerda 4 qo'ysangizlar to'g'ri keladi reaksiyada. Kislorod va kislorodli kislotalarning massa olishlari tenglashgan bo'lsa, ya'ni avvalgidan bo'lgan H3PO4 ni massa ulushi bilan H3PO4 ni hosil bo'lgan massa ulushi bilan umumiysi bilan qisqasi H xlorni massa ulushi teng degan, nima degani? Massalar teng deganmi shunda bo'ladi? Fosfor 5 xloridni boshdan molini topib olamiz. 41.7 ni bo'lasizlar. Molyar massasi necha bo'ladi? 31 35 ni 5 ga ko'paytirsak necha? Necha? Bar ko'tda ekan-ku 285 ta pastda bar ko'tda ekan-ku, salto o'tirmadi. Necha bo'ladi shunda? 0.2 bo'ladi. Bu 0.2 mol bo'lsa, bu necha bo'ladi? 1 mol bo'ladi, 0.2 mol bo'ladi. Barga necha bo'ladi? 1 mol bo'ladi, to'g'rimi? Ana shunda buni molni x desangizda 98x bo'ladi plus 19.6 bo'ladi. Fosfat kislorod massasi bo'ladi. Barga esa 1.36,5 ga ko'paytirganimiz bo'ladi. Bunda 98x teng bo'ladi, 36,5 dan olasizlar 19,5, 19.6 ni. Necha bo'ldi hisoblangan tezlash? Attasang uni bo'lish shart emas ekan, sababi dastlabki eritmada yorta fosfat kislorod massasini toping deb qo'yibdi. 98x edi uni massasi. Ne shu narsa dastlabkisi, shuni massasi 98x deb qo'shdik. Shu ham 16.9 ga teng bo'ldi. Shu javobni o'zi bo'ladi. C javob bo'ladi. 29-ni savol o'tamiz. Germetik yopiq idishga ikkita stakan joylashtirildi. Birinchisi mol miqdordagi fosfor 5 oksidi solindi. Qaranglar, 2 stakan. Lekin bu stakanlarni o'zidan yopiq idishda turibdi. Germetik yopiq idishda turibdi. Buning ichida bu fosfor 5 oksidi bor, lekin bu stakanlar ikkisini ham og'zi ochiq turibdi. O'tib ketishi mumkin, birisidan birisiga o'tishi mumkin, amonto'lam. Ikkinchisida esa eritma turibdi. Uni eritmaning massasi 60 gram. Foizi 8%. Ko'rdingizmi? Ma'lum vaqtdan so'ng ikkinchi idishda ishkor konsentratsiyasi 2 marta o'zgardi dedi. O'zgarishining sababi fosfor 5 oksidi bu gigroskopik modda. Gigroskopik degani baribir ham xonaning ichida, idishning ichida suvni bug'lari bo'ladi. Suvni bug'larini o'zini tortib olavergan sayin, bu yerdagi suv bu yerdan bug'lanib chiqib boshlaydi. Tushunarlimi? Masalan, bundan bilsangizlar uzum yoki olma, shunga o'xshagan narsalarni saqlaganda koldobga masalan nima qo'yib qo'yadilar? Suv qo'yib qo'yadilar bir bochkada. Uni suv kamayib boradi borgansa, sababi uzum o'zidan suvni tortib oladi, baribir ham bo'lmasa tortib olmasa nechatish kerak? Uzum tortib olmaydi o'zi suvni. Tortib olmaydi ekan biz adashimiz. Uzum tortib olmagani bilan suv xonaning ichida normal bo'lmasa, namlik yetarli bo'lmasa, uzumning ichidagi suv chiqadidan qayta bujmayib qoladi uzum. Shu uzumning ichidagi suv chiqmasligi uchun bu yerda lishni suv qo'yib qo'yadilar. Keyin xonaning namlik yetarli bo'lsa, u xonaga ko'p kirib chiqmasangiz, keyin uzum nima o'tiradidan tiri-tiri turgandan bo'ladi-da, qisqasi. Bilasizlarmi shu narsani? Shunday narsa bor, yo bo'lmasam pasini nega shu desani suv ezib qo'yib beradilar, to'g'rimi? Suv ezib qo'yganini bilmaysizlarmi bu narsalarni? Uzum bormaydi? Uzum ham yo'q. Mesela bilmaysizlar axir. Qaranglardan qisqasi, bu yerdagi maqsad lekin boshqa narsa endi. Qaranglar, endi fosfor 5 oksidni o'zini ishlatilishi kir yuvadilar-ku, masalan, kir xona deydi, avvallari bo'lgan endi u narsa. O'pshi bir kir yuvgan bo'lsa, shuni tez quritish kerak bo'lsa, hozirgi kunda endi kir mashinlar aylantirib quritib tashlashi mumkin. Avval esa
Ochiq havoda qo'yasan bir yo'li to'g'rimi? Lekin ikkinchi yo'l ham bo'lgan. Masalan, xonani ishi yopiq xona bo'lsa, havo aylanmasa, umuman girmasa, chiqmasa havo, shu yerda fosfor 5 oksidni solangan qopchalar bir narsa qo'yib qo'ysa, shuni fosfor 5 oksid bo'lgan. Bu fosfor 5 oksid o'zidan suvni, xonadagi bor suvni tortib oladi. Bu yoqdagi yuvilgan kiyimlarsa o'zidan suvni chiqaradi, tezlashadidan keyin chiqarish. Agar xonada suv bullari kamaysa, baribir ham suvni chiqishi bullanib ko'payadi. To'g'ri tur. Ana keyin ko'paygandan keyin shunday bo'ladi ekan. Endi xona qishda kirini yuvgandan keyin qurishini uchun sekinlashadi desa, unda birinchidan temperatura kam, suvni bullanishi qiyinlashadi, to'g'rimi? Yozda san uchun tezlashadi desa, temperatura ko'p bo'lgandan keyin tez chiqadi. Shamol bilan tez akitib qurishi mumkin-ku, to'g'rimi? Qurish degan qisqasi suvni bug'lanib chiqib ketishi degani, gaz xoti o'tishi degani. Shu narsada buni konsentratsiyasi, eritmani konsentratsiyasi o'zgargan degani bu sizlarga ikki xil tanlov beradi. O'zgargani ichib bo'lishi mumkin, oshishi mumkin, kamayishi mumkin. Buni nishatadi shunda suv bular chiqib ketaversa bundan. Konsentratsiyasi oshadi, massa eritma bo'lsa ishladi ekan shunda kamayadi ekan. 60 gram eritma 2 marta kamaydi. Bu 2 marta oshdi, bo'lsa 2 marta kamayadi bilasizlar. 60 ni 2 bo'lsa ikkinchi bo'ldi. Ikkinchi eritmaning massasi shu yerda 30 gram bo'lib qoldi. Shunda birinchi idishni massasi qanday o'zgaradi desa, bu 30 gram MBda suv chiqdimi, hammasini qoldirmay tortib oladi o'zini. Sababi idishning ichida suvlar yo'q deb bilasizlar va u bu yerda tortib oladi fosfor 5 oksid yo'q idishda turgan narsa. 30 gram o'zgaradi desizlar, sajol. Buni massasi 30 gram oshadi, bu massasi 30 gram kamayadi. Foiz esa 2 marta oshib 16% bo'ladi. Tushunarlimi? 30-savol. Fosforit talqon nima bu? Fosfor tutgan birikmaning dedi. Masala shunday bo'lsa. Presipitat formulasi nima bu? Kalsiy gidrofosfat 2 molekula suv, to'g'rimi? Qisqasi 200 kg ning ichida 200 kg fosforit talqonining ichida 100% da bo'lsangizlar, fosfor tutgan birikma degan kalsiy fosfat bo'ladi-da, uning ichida fosforit talqon deganda. Suyak talqondasidan bo'ladi. Buni suyakni maydalab olinadi bu narsa hayvonlar suyagini. Shundan ham 140 155 mi? 155 kilogram bo'ladi bu narsasi. 155 kilogramning ichida nechta fosfor bor? 2 fosfor bor o'zi bunda 310 gramında 62 gram fosfor bor. 155 dancha bor deb topasizlar. Shu fosforni bu yerga tenglash kerak endi. Shunday fosfor dedi. Bundagi fosfor bu yerda shunday bo'lsa, nechta presipitatda bo'ladi deb. Topinglar. 136 36 172 gramında 31 bo'lsa, necha? Bu yerda 31 kilogram dedizam, shunda kilogram. Bu ham shunda 31 kilogram bo'lsa, buni massasi shunda 172 kilogram bo'ladi ekan-da. 172 kilogramda bo'lasizlar, bu javob bo'ldi. Nechanchi sonli ishladik hozir? 30 ishladik mana shunda. Qaranglar doskaga. Necha ekan savollar? Bas ko'pmiz axborotni, oltin. Kaliy xlorovich katalizator qo'shildi, lekin parchalanib boshlagandan keyin, parchalanib boshlagach katalizator qo'shildi ham, katalizator sizdan parchalangan. Kaliy xlor bilan kaliy perxlorat chiqadi bu yerda. Katalizator siz parchalansa, katalizatorlar parchalansa, kaliy xlor bilan kislorod chiqadi. Keyin kaliy xlor bilan kaliy perxloratlarning nisbatlari necha ekan? 3:1 nisbatda ekan. Kaliy buni nisbati shunda x + 2 bo'ldi. Kaliy xlorning moli bergi bo'lsa 3x bo'ldi. Nisbatni topsangiz 9x teng x + 2 bo'ladidan 8x teng 2 bo'lib, y teng 4x chiqadi. 4x chiqsa bir etkab 8x deb qo'yamiz. Umumiy shunda 12x parchalangan. Shuni 4x i kislorod hosil qilmay parchalangan. Shunda bu siz degan kislorod siz emas, katalizator siz bu. Katalizator L bu narsada. Prosta bu yerda katalizator sizda kisloroddan chiqmagan. 4x ni bo'lamiz 12x a, shunda 3dan 1 qismida bo'lasizlar. Hozir buni doskaga tushuntirib berasizlar o'zlaringiz, bilimdorlar. Men aytgan odamlar yaxshimi? Shuning uchun tushunib o'tdiringlar. Zo'rat, o'qib berish emas maqsad. Bunday buni aytdik emas, nechun shuni aytganimizdan tushuntirib berishingiz kerak. Istamindir hozir. SO2 yoki kislorod bo'lsa SO3 chiqadi, neon bo'lsa namiz. Demak, bu noda qo'yadi shu yerda. Savol shartida 26 da
Ha, demak, boshda moliya massasi 40 bo'lgan va bular reaksiyaga girishgandan keyin faqat ikkita gaz qolgan. Ikkita gaz qolgan degani, demak, 3 gazdan 2 gaz hosil bo'lgan bo'lsa, masalan, buni mana. Boshda 3 gaz edi. Keyin bu hosil bo'ldidan ikkisi girishib, bu qoladi aniq birisi. Birisidan keyin bu bo'ladi. Demak, SO2 dan kislotam ortiq qolmaganda boshlaydi shu yerda. SO2 dan kislotam ortiq qolmagan. Shunda bu 2 mol SO2 1 mol kislotdan girishib 2 mol SO3 hosil qilgan desangizlar, boshdagi aralashmada 2 mol 1 mol, buni x molda bo'lsa, shuning o'rtachasi 40 bo'lgan. 2 ni 64 ga ko'paytiramiz, 1 ni 32 ga ko'paytiramiz, keyin x ni 20 ga ko'paytirib 3 plus x bo'lsa, teng 40 bo'ladigan bo'lsa, teng 120 plus 42 x imiz nima ko'paytganda, teng 160 plus 20 x teng bo'ladi. X topsak 2 chiqdi. Demak, neon ham 2 mol bo'lgan. Reysdan keyingi aralashma 2 gaz qoldi, 2 mol SO3 bilan 2 mol neon bo'lgan shunda ikkinchi aralashmada. Shuning o'rtacha moliya massasi 50 bo'ldi. Keyingi savol, fosfat kislota eritmasida fosfat kislota bilan birga suv bo'ladi. Fosfor 5 xlorid qo'shsak, fosfat kislota bilan H-klor chiqadi. Bu massa ulushlar tenglashdi, fosfat kislota bilan H-klorning massa ulushlari tenglashdi. Demak, massalar ham tenglashdi shunda. 41,7 gram bo'lsa, uni 2,805 ga bo'lsak 0,2 mol bo'lgan. Fosfor 5 xlorid 0,2 mol bo'lsa, bu bo'lgan 0,2 mol bo'lgan 1 mol bo'ladi shunda. 0,2 molni qo'shamiz, endi bu yerda x molni 98x plus 19,6 teng 1 ko'paytgan 36,5 bo'lib, bu ham 98x imizni o'zi 16,9 bo'ldi shunda. Demak, 16,9 gram fosfat kislota eritmada avvaldan bo'lgan. Keyin shu narsa qo'shilib, MBD hosil bo'lgani qo'shilib, MBD hosil bo'lgan H-klor massasi teng bo'lgan va massasi teng bo'lgandan keyin massa ulushlari teng bo'lib qolgan. 29-savolda fosfor 5 oksid degan bu gigroskopik modda ekan. Gigroskopik degani suvni bug'larini, suvni tomchilarini demaymiz, xonadagi hammasini tortib oladi o'zini. Xonani quruq qilib qo'yadi. Hozirgi xonamizni narsa namligi ham bor. O'zini masalan 20%, 30%, 10% namlikda bo'ladi o'rtacha hisoblaganda. Ayniqsa yomg'irli havoda namlik ko'payadi. Tashqaridan ham ichkaridan ham ko'payadi bu narsa. Natijada demak, kislorodimiz suvimizni olib qo'yadi ekan dedik. Birinchi idishga solingan fosfor 5 oksidi, ikkinchi idishga solingan 60 gram 8% eritma. Buning ichida suv chiqib ketishi mumkin, eritmadan suv bulanib ketishi mumkin. Bu eritmaning massa ulushi o'zgargan 2 marta degan biz aytdik, kamaymaydi ekan, faqat oshadi ekan. Suv chiqib ketgan vaqtida oshgan bo'lsa 2 marta, eritmaning massasi kamaygan 2 marta. 60 gram eritmamiz 2 marta kamaysa 30 gram bo'lib qoladi. Demak, 60-30 bo'lib qolsa, demak 30 gram suv chiqqan uni. Suv keyin bu eritmaga nega bu idishga yutilib, bu idishning massasini 30 gramga ko'paytirib qo'yadi. Tushundingizmi? 30-savol. Kalsiy fosfatni massasi bergan apatit deb qo'ydi buni. To'g'rimi? Buni deb qo'yadi. Fosforit talqoni deb qo'yadi. Fosforit talqonini yangi aytib qo'ysizlar, yana bir oda bor deb. To'g'rimi? Fosforit talqoni bor, apatit bor, keyin kalsiy fosfat bor. Shunday narsalar. Fosforit talqon degan ham kalsiy fosfat bo'ladi. 200 kg 100% bo'lsa, shuni 77,5% shu modda ekan. 155 kg. Shuning ichida 2 fosfor bo'lsa, birisida 310 gramda 62 gram fosfor, 155 kg 31 kg bor. 31 kg fosfor bunda va bunda ham shu narsa bor. Buni adab pretsipitat formulasi bor edi. Kitobda 8-sinfda o'tdik. Yodlab qo'yishlaringiz kerak edi. Shu narsa tushunish mumkin sizlarga. Yodlab olmang shu narsalarni polnosti. 170 kg 31 bo'lsa, 31 kg shunda 170 kg da bo'ladi deb olib, shuni javob etib olasizlar. To'g'rimi? Ammoniy dihidrofosfat chiqadi, shuni bo'ldim. Ammoniy selitra degan chiqadi, ammoniy nitrat bo'ldim. Shuni kerak. Tunigim bir savol ishladik shuni. Sertifikatlarda bor. Buning ichida navbat bir dana azot bor, bir dana fosfor. Bunda esa 2 dana azot bor. Fosforning molini topib olamiz. 62 ni 31 bo'lsangizda 2 mol. Azotning molini topsak, 112 ni 14 ga bo'lsak 8 mol bo'ladi. Bu 2 mol bo'lsa, bu ham 2 mol chiqadi. Umumiy 8 mol bo'lsa, bu shunda 6 mol chiqadi. 6 moldan buni topsangizlar 3 mol bo'ladi. Bu esa bu ham 2 mol bo'ladi. To'g'rimi? Ana shuni dedi, qancha kerak aralashmadan dedi. Massa ammoniy dihidrofosfatni topsak, 2 ni ko'paytiramiz 18 20 20 ga 95 ni qo'shsak 115 ga 230 gram massa ammoniy nitrat. 3 ni ko'paytiramiz 80 ga 240 gram. Ikisini qo'shsak 470 gram aralashma bo'ladi shunda. Tushunarlimi? 470 gram shunda H60 deymiz.
Keyingi savol o'tamiz. 33 dan keyingi 34-savol. Metan bor ekan. SO2 bor ekan va CO bor ekan. Uchisini hajmi 11,2 litr yoki 0,5 mol. Mol miqdorda natriy H artmasi orqali o'tkazilganda kamaydi dedi. Demak, natriy H bilan bir reaksiyaga kirishadi bu yerda. Natriy karbonat bilan suv chiqqan bo'lsa, shunda mol miqdor deganda natriy karbonat chiqadi-da. Natriy H mol miqdor bo'lganligi uchun ko'p bo'lsa, shunda natriy H kam bo'lsa, natriy karbonat chiqishi mumkin. 0,2 mol kamagan bo'ladi shunda ham bo'lsa. SO2 hisobidan 0,2 mol SO2 hisobidan kamayadi shunda. 4,8 degan. Qolgan gaz aralashmasini yoqish uchun masalan, buni X desangizda, buni 2 desak, sababi hozir yonganda ko'rasizlar. O'sha 2 deganimizdan y va esa x 2 qiz shuncha kislorod ham 0,3 mol sarflangan. Ya'ni bu 0,5 bo'lsa, bu ikkisi necha bo'lishida bu 0,2 bo'lganda 0,3 bo'lamoqi, bular ham 0,3, sarflangan kislorod ham 0,3. Shunda x plus 2 teng 0,3 bu uchun bunda esa 2x plus y ham teng 0,3. 2 ga ko'paytirib o'ttirsak 2x qisqa ketadi, 4y dan 1 yutsasak 3y teng 0,3 chiqib, y teng 0,1 chiqadi. Y 0,1 bo'lsa x ham 0,1 chiqadi. Faqat endi 2y bo'lgan uchun 0,2 mol bo'ladi. Metanni molini toping desa x desa bu 0,1 bo'ladi shunda javobi. S javobini belgilaymiz. Tushunarlimi? Keyinga o'tamiz. 34-35 dan keyin 33-34 dan keyin 37-savol. 37-savolda alyum desa, alyumning formulasini chiqib oldi. Sulfat kislota bilan SO3 bo'ladi. Alyum ham bu metal massalardagi mavjudam bu. Miqdori kislota bilan oksidning miqdori 1:2 nisbatda. Bu x bo'lsa, bu 2x bo'ladi shunda. Umumiy atomlar soni esa 3 mol ekan. Bunda atomlar soni 7 dona, bunda 4 dona. Shunda x unda 7x, bunda esa 8x bo'ladi. X'ini qo'shsak 3 mol ekan shu. 15x teng 3 bo'ladigan bo'lsa, x teng 0,2 bo'ladi. Bu 0,2 bo'lsa, bu 0,4 chiqadi shundan. Natriy H sarflanganini aytib o'tdi. Yaxshi. Shunda H2S4 bilan SO3 ni qo'shdik, natriy OH qo'shib neytrallashimiz kerak. Ikkisi ham kislotali modda, to'g'rimi? Nima chiqadi shunda bu yerda? Natriy sulfat bilan suv chiqadi, bunda esa natriy sulfat bilan suv chiqadi bundan. Farqi bu yerda 2 ga 1, bunda 2 ga 2 nisbatdan deb erishadi. Lekin bu 1:2 nisbat bo'ladi ikkisidan. 0,2 bo'ladi, bu esa 0,4. 0,4, bu 0,8, umumiy 1,2 mol bo'ladi natriy H miqdori. Hajmini topsangizlar 1,2 molini bo'lasizlar 2 milliard deganligi uchun 2 ga mol taqsim litr. 0,6 litr bo'ladi. S javob. 38-savol. Grafit elektrodi orasida elektroyoy razryad o'tkazilganda azotni foiz sarflanganda qo'ydik-ku, grafitdan uglerod azot bilan reaksiyaga kirishganda D-siyan hosil bo'ladi. D-siyan. Buni tuzilishi shunday modda bo'ladi bu. Gidrolizlarning oksidasiya hosil bo'lishi mumkin-ku. 25% sarflangan bo'lsa azotni, demak men bu 75% ortiq qolamoqi. Masalan 0,25x sarflandi. Bundan 0,25x sarflanib, bundan 0,25x hosil bo'ldi. Endi bu 2 ekan, to'g'rimi? 0,5x bo'ldi. Bu esa 0,75x ortiq qiladi buni. 27,2 gramda qo'ydim bu yerda. Ikkisini massasi bo'ldi. Bu murakkab modda, bu oddiy modda bo'ldi shunda. 0,25x ni ko'paytirasizlar. 12 ga 14 bo'lsa 26 52 bo'ladi. Plus 0,75x ni ko'paytiramiz. 28 ga teng 27,2 bo'ldi shunda. 26 13x plus 21x teng 27,2 bo'lsa
34x teng 27 2 x topsangizlar 0,8 chiqadi shundan. Azotning dastlabki miqdorini toping desa, azotning miqdori x adi o'zi, u ham 0,8 chiqadi shundan. Javobi shu. Hop, massasini toping degan ekan. Massa azotni topadigan bo'lsak, 0,8 ni ko'paytirsak 28 ni 22,4 grammda chiqadi bu. 39. 38 ni ishlar ekan. 39 o'tamiz. 39-savolda teng massadagi kremniy 4 oksidi va magniy qizdirilganda magniy oksid bilan kremniy chiqadi-da, masalan. Ikki qo'yib yozsalar shunday chiqadi. Oddiy modda degan qo'yna, kremniy oddiy modda bo'ldi, qattiq modda chiqqan 8 gram oksid tutgan dedim. Magniy oksid massasi shunda 8 gram bo'ldi. 8 ni 40 ga bo'lsak necha bo'ldi? 0,2 mol. Bu 0,2 bo'lsa bu necha bo'ladi ekan? 0,1 mol bo'ldi. Uni 100% bo'lgan oddiy moddaning massasini. Teng massa degan gapi bor. Teng massa. Ichida ozgina shu gapga e'tibor bermasak bo'lmaydi. Kurg'uni nardak kelsak ham bo'lmaydi ekan bunda. Balki men bundan ortiq qilgandi, bundan ortiq qilgandi. Bu x mol bilan 2x girishadi. Shunda sarflangan kremniy 2 ning massasi necha bo'ldi? 60x bo'ldi. Sarflangan magniy massasi bo'lsa 48x bo'ldi. Olingan necha bo'ldi shunda? M1. x ni olasizlar, ortiq qolgan qaysi modda qiladi shunda? Ortgan magniy qiladi, to'g'rimi? 12x ortiq qiladi. Hosil bo'lgan magniy oksid necha bo'ladi shunda? 2x bo'lsa magniy oksidimiz ham 40 dan shunda 80x bilan 40 ni 2x ga ko'paytirsak, x ni qo'ysak necha bo'ldi shunda? 92x. Ana shu. Lekin oksid tutgan deb qo'ydim. 8 gram oksid bo'lsa x necha bo'ladi ekan shunda? 0,1 bo'ladi ekan. X 0,1 bo'lsa, bu 0,2 bo'ladi. Bu esa 0,1 bo'ladi, to'g'rimi? Bu 0,2 bo'ladi. Ana shu oddiy moddani toping deb qo'ydik-ku, qattiq qoldik ichida oddiy moddani toping desa, no'dan ortiq qoldi shu yerda shunda. Shundoqmi shu. Magniydan 0,2 si sarflandi. Ortiq qoldi shundan nechasi? 12x bo'lsa 1,2 ortiq qiladi. To'g'rimi? Keyin kremniydan bo'lsa nechalar hosil bo'ladi? 0,1 hosil bo'lsa 28 ga ko'paytirsangiz necha bo'ladi? 2,8 gram kremniy hosil bo'ladi. Umumiy qattiq qoldiqning ichidagi oddiy moddani toping desa, nechadamiz shunda? 208 ga 1,2 ni qo'shib 4 gram deb olishimiz kerak ekan. Lekin avval 2,1 chiqara olgan ekanmiz. Yo'q. Kremniy 4 oksididan magniy qo'shsak, ana kremniy chiqnib deb olsak. Endi hozirchalik magniy chiqdi. Masalan, ortiq qolgan nechalar bo'ldi? 1,2 gram, to'g'rimi? Shu yerda ham reaksiya bo'ladi-da bir. Magniy bilan kremniy reaksiyaga girishadidan magniy silisit chiqaradi. Ana shu magniyni molini topsak, ortiq qolganini 1,2 ni 24 ga bo'lsa necha bo'ladi? 100 dan 5 bo'ladimi? Bu 100 dan 5 si bilan manchasi ketadi shunda 0,025 si ketadi. To'g'rimi? Shundan keyin ortiq qoladi-ku kremniy ham. Shuncha mol bo'lsa 0,1 mol chiqadimi o'zi boshda? Bu yerda chiqqan 0,1 moldan bu magniy ortiq qolgani bilan yetadidan bir qismi 100 dan 5 0,25 ga ketadidan 0,075 si ortiq qoladi. Shuni massasini topsak endi 2,1 gram bo'ldi. Da javob. Shu javob ekan o'zi. Prosta biz ham bu magniy bilan kremni orttirmaslik kerak ekanda, ikkisidan birisi qoladi deb ishlasangizlar shunda bo'ladi ekan. 42-savol.
1 mol suv mol miqdordagi kislotda yondirilsa, suvga kislot ko'rsatma chiqadi. Kislot ortiq qolgan bu yerda hajmlar teng bo'lgan gazlar aralashmasi olindi, to'g'rimi? Masalan, bu 1 mol bo'lsa, bundan 1 mol chiqadi shunda. Bundan 0.5 mol sarflanadimi? İkisini hacmi teng bo'lsa, mol ham teng bo'ladi shunda 1 mol kislot ortiq qolgan bo'ladi shunda. Teng bo'ladi-ku, ikkisi to'g'rimi? Shu ikkisi teng bo'ladi deb oldik, aynan. 1,5 mol kislot shunda olingan reaksiya uchun, mol miqdorda bo'lgan uchun. Keyin shuni natriy peroksiddan o'tkazdik. Natriy peroksidda suv kirishganda natriy karbonat bilan kislorod chiqadi. Tenglanishni chiqib oldi endi buni. 6 4 8 bo'lsa, bir tenglashadi ekan o'zi shunda. Suv 2 dan necha mol boradi o'zi? 1 mol boradi, to'g'rimi? Nechasi ketdi bundan? 2x ketgan bo'lsa, 1 minus 2x qoldi, to'g'rimi? Kislotdan o'zi nechasi boradi? 1 mol boradi o'zi, to'g'rimi? Boradi, avvaldan bundan bori. Keyinchalik qo'shildi beraman. X qo'shildi, to'g'rimi? Bundan sarflandi. Shundan necha bo'ldi kislot? 1 plus x bo'ldi. Shu 1 plus x kislorod bu 1 minus 2x nova suv 2 va shu ikkisini o'zi tenglashdi shunda. Massa urish tenglashdi degani massasi tenglashgan bo'ladi, to'g'rimi? 1 minus 2x ni ko'paytirasizlar 44 ta, 1 plus x ni ko'paytirasizlar 32 ga. Shunda 44 minus 88 x teng 32 plus 32 x bo'ladi. Qo'shib yuborsak 120 x teng 12 bo'lib, x teng 0.1 chiqadi. Boshlang'ich aralashmami? Ikkinchi savolda oxirgi aralashmada kislot miqdorini toping. Kislot bunda 1 ga 0.1 qo'shilgan bo'ldi. X 1 bo'ladi, 0.1 bo'lgan bo'lsa. 1 bo'ladi shunda. Kasjob 50 savol sig'maydi. Fosfor 224 gram esa azot kerak ekan. 50 metr kvadrat yer bor, shuni yer. Shundan necha gram fosfor kerak? 62 gram va 112 gram kerak ekan. Shunda ammoniy dihidrofosfat va ammoniy nitrat yoki ammiakli selitra degan modda bu. Shuning ichida demak azot va fosforlarni topib olamiz. 1 azot, 1 fosfor, bunda 2 azot bor. Fosfordan ketish kerak, sababi bir yerda bor fosfor. Shuni fosfor kerak miqdorini topdik. 2 mol, azotni esa 8 mol edi. Shu 2 mol bilan 2 mol azot bo'ldi bu yerda, общий 8 mol kerak bo'lsa, 6 mol azot yana kerak. 6 mol azot esa 3 mol ammoniy nitratda bo'ladi desizlar. Bu ikkisini massasini topib qo'shish kerak. 470 gram bo'ldi shunda aralashma. Metan, SO2 va CO dan tashqari topgan aralashmaga natriy OH qo'shib qizdirganlarida reaksiya bo'lsa 0.2 mol, ya'ni 4.48 litr kamaydi. Ya'ni SO2 girishadi, kislot oksid girishadi, bular girishmaydi natriy OH bilan. Endi bu girishi mumkin bosim berilsa, lekin u tushmaydi hozir. Keyin 0.5 dan 0.2 ga 0.3 mol qoldi. Shu 0.3 molni yoqish uchun 0.3 mol kislot ketdi. Tenglama sistemasini tuzsak x plus 2 teng 0.3, 2x plus y teng 0.3 bo'lib, ana shu sayzda chiqadi. 3y teng 0.3, y 0.1 bo'lib, x esa 0.1 bo'lib chiqadi. Shu metanning miqdorini so'rab qo'ydi. Shu javob. Tushundingizmi? 37-savol. Sulfat kislota bilan SO3 dan tashqari topgan alyum bor. Alyumni nosbar qo'yadi. 3 mol atom bor deb qo'yadi. Lekin ham bir yeri bor, kislotaning miqdorini qaraganda oksidning miqdori 2 marta ko'p. Yoki kislota kam, oksid ko'p. To'g'rimi? Shundan bunda 7 atom bo'lsa 7x, bunda 4 atom bo'lsa 8x bo'ladi. Ko'rsam 15x teng 3 a, x teng 0.2 bo'ladi. 0.2 bo'lsa belgisi 0.4 bo'ladi shunda. 0.2 ga 0.4 natriy OH qo'shdik, 0.4 dan 0.8 bo'ldi. 1.2 mol natriy OH, shuni 2 ga bo'lsangizda 0.6 litr eritma bo'ldi. Uglerod azot qo'shamiz, qizdiramiz, elektr razryadidan o'tkazamiz. Shu vaqtda DCN hosil bo'ldi va bu azot ortib qoladi. 25% sarflanadi, 0.25x 75% ortib qoladi shunda. 0.25x bilan 0.5x ketib, 0.25x DCN hosil bo'ldi. Bu ikkisining massasi 27 ekan. Shularni ko'paytirib, buni ko'paytirib tenglasangizda x teng 0.8 chiqadi. Demak, azot boshida 0.8 mol bo'lgan, shuning massasi 24 gram bo'lgan. Shuracha ana shuniki. Pasi boshqa savol. Kremniy bilan magniy tashib topgan aralashmani, kremniy oksid bilan magniy tashib topgan aralashmani qizdirdik. Magniy oksid bilan kremniy chiqdi. Va bular teng massada bo'lganlar. Ikkisi teng massada olingan. Va bularning sarflanishi 60x va 48x, olingani 60x da bo'ldi. 12x ortiq qoldi shunda magniy 48x sarflangan bo'lsa. Shu 12x ham topamiz hozir 1.2 gram bo'ldi. Magniy oksid esa
80x hosil bo'lishi kerak edi. Shu 8 gram ekan. X teng 0,1 bo'ldi. Shunda 1,2 bo'ldi-dan bu. Keyin bu buni hisoblab turadi. Ikkisi qolgan bo'lsa kerak. Kremniydan 0,1 mol hosil bo'lgan bo'lsa, bundan esa 1,2 grammi ortiq qolgan bo'lsa, shu ikkisini qo'shib 4 gram degan javob ham bor ekan-da, eng qiziqari. Lekin u emas javobi. Magniy bilan kremniy ikkisi bir-biriga reaksiyaga kirishishi mumkin va 1,2 gram magniyimiz kamroq bu 105 mol. Bu 105 bilan balki kremniy bu yerda 0,1 chiqadi-da. Bu ko'p. Shuning uchun kremniy ortiq qoladi bu yerda. 0,05 ga yetsa 0,1 dan 0,75 ortiq qoladi. Shuni massasini topish kerak edi, faqat shu yerda xato yozibmiz. Ishlatish kerak buni. Kremniy deb olishlaringiz kerak edi. 28 ga ko'paytirib turibmiz ana. Ko'rdingizmi? 28 ga kremniy massasi. 2,1 gram bo'ldi shunda. Keyingisi. Iskazi bilan kislorodni mol miqdorda olib yondirdik. Keyin ana 1 mol iskaz deb qo'yadi. 1 mol iskazdan 1 mol suv hosil bo'ldi va hosil bo'lgan aralashmada ikki gazli massalar hajmi ishlari tenglashdi. Ya'ni 1 mol suv bilan 1 mol kislorod bo'ldi shunda. Keyin 1 mol suv reaksiyaga ketdi. 2xdan kisloroddan hosil bo'ldi. X mol. Shularning endi massalar ishlari tenglashdi. Avval 1 edi, suv 2x kelsa 1 minus 2x qoldi. Bu avval 1 edi kislorod boradi, keyin x qo'shilsa 1 plus x bo'ldi. Shularning massalarini topib, ko'paytirib tenglashsalar, ana x teng 0,1 bo'ladi ekan. Ya'ni 1,1 mol kislorod bo'lgan, bo'lsa 0,8 mol SO2 bo'lgan o'shada. Ya'ni 1 dan 2x, ya'ni 0,2 sarflangan 0,8 mol qolgan. Shuni massasi bilan 1,1 kislorodning massasi tenglashgan, massa urish tenglashgan boshida. Endi bu suv osti kemalarida o'tkazilgan reaksiya bu. Natriy peroksidni olib beradilar, yonida bir xaltaga o'xshaganda shundan keyin SO2 bilan kirishadidan kislorod chiqadi. Bo'lmasa suv osti kemasindagi odamlar suvda ergan nitratlar alohida parchalanadi mavzusi. Bu kaliy manganat chiqadi bunda. Kislorod olish mavzusida yozilgan bu narsa. Ba'zi natriy nitritdan kislorod chiqadi. Teng mol miqdor desam, mana 2x, mana 2x desalar, chiqqan kislorod bu yerda x, bu ham x bo'ladi. Misni olamiz. Misni o'zi kislorodlar reaksiyaga kirishadidan mis 2 oksid chiqadi. Bu yerda chiqqan kislorodlarimiz 2x shuni oksidlab berdi. Bu 4x mis bilan kirishdi. Va bu 4x bu 40% bo'ladi. Oksidlangani 60% esa oksidlanmagan shunda. Bu 6x bo'ladi, umumiy shunda 10x mis bo'lgan. Undan 4x mis 2 oksid chiqadi deb olasizlar. Sulfat kislota qo'shdik, eriydi shu narsa. Mis 2 oksid bilan mis eriydi ekan, sulfat kislotada. Bu yerda mis 2 sulfat bilan suv chiqadi, sababi suv chiqishiga sabab bu yerda oksid bo'lgani uchun suv chiqadi. Tushundingizmi? Bu yerda kislota vodorod bilan yetganligi uchun suv chiqadi. Lekin mis girishganda suv chiqmaydi bu yerda. Ya'ni suv chiqadi, lekin mis sulfat bilan birga suv chiqmaydi, faqat SO2 dan chiqadi. Shuni to'baringlar. Bu ikkisini miqdori 0,8 mol deb qo'ydi. Mana 4x deb olsangizlar, bu 4x bo'ladi. Mana 6x deb olsangizlar, bu 12x bo'ladi. Umumiy shunda 16x teng 0,8 bo'lib, x teng 100 dan 5 chiqadi. Boshlang'ich aralashma degani bu 100 dan 5 degan 0,1 mol 2x, bu ham 0,1 mol, aralashmaning o'zi 0,2 mol chiqadi. Shuni javob deb olsangizlar bo'ldi, S javob. Tushunarlimi? Kanalni ham tushuntirib beraman. Demak, kaliy permanganat bilan natriy nitrat aralashmasi ochilmadimi? Ha, zaryadkasini zaryadlayapman. Bir dona savol. Nimada zaryadga qo'yadi keyin. Kaliy permanganat bilan natriy nitrat aralashmasini pachlasak, nima chiqadi ekan? Kaliy manganat, marganin oksidi, kislorod. Bunda natriy nitrit va kislorod chiqadigan bo'lsa, bu 2x dan x chiqadi, mana 2x dan x chiqadi, umumiy 2x kislorod. Bu mis kislorod qo'shganda 2x kislorod bilan 4x mis kirishadi. Va shu 4x oksidlangan mis bo'ladi, bu umumiy misni 40% bo'ladi. 60% oksidlanmagan mis, ya'ni bu misni o'zi qoladi bu yerda. Endi bu ikkisi keyin reaksiyada mahsuloti bo'ladi-da bu. Shu mahsulotni olamizdan shu ikkisini sulfat kislota qo'shamiz, konsentrlangani. Mis 2 sulfat suv, belgindan mis 2 sulfat, SO2 suv chiqadi. 0,8 mol deb buni berib qo'ydi. Bu 4x bo'lsa, bu 4x, bu 6x bo'lsa, bu 12x qo'ysak 16x teng 0,8 ga x teng 100 dan 5 bo'lib, bular 0,1 moldan 0,2 mol umumiy aralashma bo'ladi shunda.